Bugun do'stlar juda ham hayajonli kun. Kelinimiz, ya'ni dizayner shogirdim Dildoraxon turmushga chiqayaptilar va ularning liboslarini Shahzoda showroom modalar uyi tikib tayyorlagan va kelin salom marosimlarini ham o'zim o'tkazyapman. Xalqimiz ardog'idagi san'atkor Vaziraxon Yunusova bilan birgalikda chiroyli tandem qilamiz va ko'rib baho berasiz degan umiddamiz. Assalomu alaykum. Voy, alaykum assalom. Voy, xush kelibsiz. Xursand bo'ldim ko'rib. Aylanib ketdik, ha? Sen nima qilyapsan bu yerda? Ha? Kelin salom o'tkazmoqchiman. Birgalikda taklif qilishgan kelamiz. A, rostda. Voy, muncha yaxshi. Bu qizlarchi? Bu qiz meni dizayner shogirdim. Bugun uni uzatamiz. Rostda. Sizning yordamingizda, xudo xohlasa. Voy, jonimman. Qani menga bitta chiroyli qilib salom qilingchi. Voy, baxtli bo'ling. Qo'sha qaring. Baxtli bo'ling. Voy, baxtli bo'lib o'zingizdan ko'ping. Orqadagi qizlarga ham xuddi shu tilaklar. Men qarang, men qarang, yopishishini ko'ring. Kelinlarim shunaqa meni yaxshi ko'radi, shunaqa yaxshi ko'radi. Bo'ldi, kelin salomlari. Bizda syurpriz bor. Hozir ko'rasiz. Bo'ldi. Kelinimizni beliga juda chiroyli narsani bog'laymiz hozir. Ay, bellari baquvvat bo'lsin deb aynan. Ko'rasiz. Bu hamma narsani kutsa bo'ladi Shahzoda. Bir nimalar syurprizlar o'ylab topib turadi aynan. Kreativniy bo'lsin deymiz. Kelinimiz ham yanagi yili xudo xolasa banan yeyman, banan qanida yursin. Allohu akbar. Biz tayyormiz. Uzoq bo'lsin, ketdik. Kelajaklari buyuk, nafaqat O'zbekistonda, balki butun dunyo miqyosida mashhur dizayner bo'ladilar degan umiddamiz va Fransiya, Italiyada o'zlarini modalar namoyishlarini albatta o'tkazadilar degan niyatdamiz. To'g'rimi, kelin poshsha? Xudo xohlasa, gapni tagida gap yotadi deb oldindan hammasini aytib mixlab qo'ydik. Kuyov bola, baxtli qilasiz degan umiddamiz singlijonimizni. Sog' bo'ling. Ayni damda davramiz markaziga yana bir mehmon san'atkorimizni taklif etmoqchiman. Qarshi oling sahnada xalqimiz ardog'idagi ijodkor, ajoyib kino va teatr aktrisasi Vaziraxonim Yunusova. Iltimos, qarsaklaringiz bo'lsin azizlar. Salom, salom, yor, yor, kelin salom, yor.